Uchog'i Egey dengizida bo'lgan kuchli yer silkinishi Turkiyaning Izmir shahrida 20 atrofida ko'p qavatli uylarning qulashiga sabab bo'ldi. Ayni damgacha 4 kishining halok bo'lgani va 120 fuqaroning jarohat olgani aytilmoqda. Mahalliy vaqt bilan soat 14:51 da bo'lgan zilzila ortidan ayrim joylarda suv toshgan. Qutqaruv ishlari olib borilmoqda. 6.6 ayrim manbalarda 6.9 magnituda balli zilzila ortidan izmirliklar uylaridan ko'chaga qarab qochgan. Izmir shahrida yashayotgan o'zbekistonlik Abror Masharipov hayotida bu kabi kuchli yer silkinishini birinchi marotaba ko'rayotganini aytadi. Juda qattiq yer tomonlarda men uyda ishlab o'tirgandim. 5-qavatda yashaymiz. O'g'lim ikkalamiz uchun uyda. Qattiq qo'rqdik. Chunki hamma narsa uydagi bor narsa, televizorlar, shkaflar juda qattiq qimirladi. Biz 2-qavatda bo'lganimiz uchun juda qo'rqdik, masalan, tom bosib qoladi deb o'yladik. Ya'ni bu yerdan endi omon chiqmaymiz degan fikr keldi xayolimga faqatgina. Faqat kalima qaytardim. Bu juda qattiq bo'ldi, ya'ni to'g'risi juda ham qattiq qo'rqdik. Ya'ni inson omon qolmasligi mumkin ekan. Xuddi shu narsani umrimda birinchi marta, ya'ni 41 yoshdaman, umrimda birinchi marta shu narsani qattiq his qildim. Shu paytgacha bunaqa qattiq zilzilani ko'rmagandim. Hozir ko'pchilik ko'chada uyga kirishni xohlashmayapti, chunki yana qattiq aftishok bo'ladi degan qo'rquv bor. Turkiya Favqulodda vaziyatlar vazirligi zilzila natijasida 4 kishi halok bo'lgani va 120 nafar fuqaro jarohatlanganini bildirdi. Izmir shahar hokimi Tunç Soyer ayni damgacha ularda 20 ta bino qulagani haqida axborot kelib tushgani va joylarda qutqaruv ishlari olib borilayotganini ma'lum qilgan. Binolar asosan Izmirning Bayroqli tumanida qulagani aytilmoqda. Rasmiylar qulagan binolarga qutqaruvchi xizmatlarning oson yetib borishi uchun bu joylardagi fuqarolardan vaqtincha avtomobil ishlatmay turishlikni tavsiya qilgan. Prezident Rajab Toyyib Erdo'g'on mamlakatning barcha imkoniyatlari bilan zilziladan jabr ko'rgan fuqarolar yonida ekanligini bildirgan. Mutaxassislar zilzila natijasida tsunami xavfi saqlanib qolayotganidan ogohlantirgan.